Mehmonlar, bugünkü matbuot anjumanimizni boshlaymiz. Bugün Termiz shahrida ajoyib bir sport bayrami, kurash bayrami, Al Hakimatda bizning xotirasiga boshlangan 15-chi annabiy xalqaro turnirimiz boshlanishi arafasida va bu musobaqaga dunyoning 30 ga yaqin davlatidan 105 nafar ishtirokchi tashrif buyurgan. Mahalliy palovlardan qo'shib hisoblasak 150-200 ga yaqin ishtirokchilar qatnashmoqda va mana shu musobaqalarga bag'ishlangan matbuot anjumanimizni boshlar ekanmiz. Dastlab bugungi matbuot anjumanimizda qatnashayotgan mehmonlar bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Avazjon Qudratbekovich Karimovich, Jismoniy tarbiya va sport vazirining o'rinbosari. Jo'rabek To'rayev, turizm va sport masalalari bo'yicha Surxondaryo viloyati hokimining maslahatchisi. Kamoljon Yusupov, O'zbekiston kurash federatsiyasi raisining birinchi o'rinbosari, zamonaviy kurash poydevori asoschisi hamda Rizo Nasiriy janoblari, xalqaro kurash assotsiatsiyasining texnik direktori. Men manzil bilan dastlab kuz navbatini Jismoniy tarbiya va sport vaziri o'rinbosari Avazjon Karimovga beraman. Marhamat Avazjon Qudratovich, mana shu musobaqaga tayyorgarlik, bu musobaqaning ahamiyati haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Xabaringiz bor, 15-chi marotaba kurash bo'yicha aktivlik xalqaro turnir bo'lib o'tmoqda. Bu turnirga avvalambor muhtaram prezidentimizga kattadan katta rahmat aytamiz. Sababi bunaqa pandemiya paytiga qaramasdan kurashchilarni O'zbekiston, ya'ni Surxondaryoga yig'ilishga ruxsat berdilar. Hamma hukumat rahbarlariga ham, o'rta viloyat hokimiyatiga ham katta rahmat. O'zingizga xabaringiz bo'lgandek, to'g'risi jarayon ham juda chiroyli bo'ldi. Biz o'ylaymizki, ertangi kuni musobaqani ham bundan ham chiroyli qilib, hamda o'tagan sportchilarimizga omad tilaymiz. Halol tarzida o'tadi. Jarayonlar ketmoqda, hozir tayyorgarlik juda ham chiroyli o'tadi. Musobaqamiz ertagini kutilmoqda, shu xalqaro rag'bat kelib, yana bu yerda yangi chempionlar ko'ramiz. Sovg'a salomlarni chiroyli tarzda qilingan hokimiyat tomonidan ham hukumat tomonidan. Man o'ylaymanki, bugungi musobaqamiz bo'ladigan musobaqada boshqalardan o'tganidan chiroyli bo'ladi. Komanda bilan kelganmizda chiqmoqdamizda o'ylaymizki, o'tgangi ruhda chiroyli shu tadbirni o'tadi. Yana ertangi bo'lgan sportchilarga omad tilaymiz. Hammalarni zafarlarni tilab qolamiz. Rahmat. Galdagi so'z navbatini Surxondaryo viloyati hokimining turizm va sport masalalari bo'yicha maslahatchisi Jo'rabekovga beramiz. Marhamat Jo'rabekov, Surxondaryo viloyatida bu musobaqaga tayyorgarlik qanday bo'ldi? Mana viloyat ahli mana shu musobaqani bir bayram sifatida qarshi olishyaptimi? Assalomu alaykum, hurmatli tadbir ishtirokchilari. Xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rganimiz uchun juda ham xursandmiz. Bu tadbirimizga juda ko'p keladigan qilib ajoyib tadbir qilishda yordam berasizlar degan umiddamiz. Albatta bu tadbirda viloyat hokimligimiz tomonidan viloyat hokimimiz rahbarligida juda katta tayyorgarliklar bo'ldi. Vazirlik mahkamasining farmoyishlari chiqdi. Mana YouTube sovrin dollarlar uchun jami 100,000 dollarni tashkil qiladi, sovrin qo'yilgan. Kelajakda mana shu tadbirlarimiz yaxshi nasib tashkillashtirilsa, kelasi yillarda bu jackpotimizni tadbirga qo'yiladigan mana shu sovrinli mablag'lar miqdorini ko'paytiramiz. Nasib 200,000, 300,000 dollarga tarif etamiz. Xorazm nufuzini oshirishda davom etaveramiz. Hammaga rahmat. Endi albatta xalqaro musobaqa bo'lgandan so'ng bunday xalqaro musobaqalarni tashkillashtirishda xalqaro sport federatsiyalari, sport tashkilotlari bilan hamkorlik qilinadi. Shunday ekan, ushbu musobaqani tashkillashtirishda hamkorlik qilayotgan kurash xalqaro assotsiatsiyasi rahbarining ham fikrlari bilan qiziqsak, marhamat. Assalomu alaykum.
I'm very happy, somebody will translate. I'm very happy to be here at the Alfermezi tournament once again. As you know, this is a very long tournament, which is for the prize, with the prize money award for the countries. And this year, with the COVID situation, I am very, very happy to see so many people coming and attending this tournament. I hope that it will be a good, high standard tournament like the years before. Thank you for inviting us. Avvalan bora assalomu alaykum hammaga. Mana shu mitingda yig'ilgan ishtirokchilar va albatta bu musobaqa o'tishidan juda ham mamnunmiz, chunki bu musobaqa hozir kunimiz juda ham kerak edi, chunki hozir kundagi pandemiya sharoitida bo'lib o'tayotgan ishtirokchilarimiz va sportchilarimizning ruhiyati sargina tushganini his qilgandik. Va buni bu turnir o'tkazishdan munosabat ham hozirgi kundagi ishtirokchilarimizga ularning ruhiyatini ko'tarish va sportga bo'lgan qiziqishini o'stirishda ahamiyatli rol o'ynaydigan hisoblaymiz. Rahmat. Navbatdagi so'z navbatini O'zbekiston kurash federatsiyasi raisining birinchi o'rinbosari, zamonaviy kurash qoidalari asoschisi Komiljon Yusufga beramiz. Marhamat, Komiljon aka. Avvalambor assalomu alaykum aziz ommaviy axborot vositalari xodimlari, mana ko'pgina dunyodan kelgan kurashchilar, kurashchilar rahbarlari, ikki rahbarlari, sizlar mana shunday bir ajoyib Surxondaryoda bir katta anjuman bobomiz Al-Hakamat Termiziy xotirasiga bag'ishlab o'tkazilayotgan prezidentimiz sovrini uchun bo'layotgan xalqaro 15-chi xalqaro turnirda ko'rib turganimizdan juda ham mamnun ekanligimizni aytmoqchiman. Avvalo mana shu xalqaro turnirni nufuzi mana sizlardan ko'rinib turibdiki, bugun shunchalik ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirokini men birinchi marta ko'rib turibman-ku. Mana shu keyingi yillarda o'tayotgan har bir turnirimizni juda ko'tarinki ruhda o'tishi, mana shunda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtiroki yildan yilga o'sib borishi, men o'ylaymanki, muhtaram prezidentimizni yaqinda chiqargan mana shu 48-81 qarorini ijrosini ta'minlash borasida sizlarni yondashuvlaringiz deb o'ylayman. Chunki bu yil bilasizlar, dunyoda qanaqa ahvol, qanaqa mana shu pandemiya paytida shuncha 30 ga yaqin davlatni ishtiroki, yana xalqaro ikki tashkilotlarning rahbarlarini ishtiroki, umuman mana shu Surxondaryo viloyatini mana shu sizimizni kutib olishdagi mehnatlari va shu tadbirga katta tayyorgarlik ko'rganliklarini har birimiz, men o'ylayman, ko'rib turibmiz. Mana Vazirlar Mahkamasidan, mana Sport Vazirligidan kelib, mana shu turnir oldidan kelib, sizni biz bilan birgalikda mana shu hokimiyatga nima muammolar borligini qo'yib turishi, men o'ylaymanki, haqiqatda bu yangilanayotgan O'zbekistonda kurashning yangi bosqichiga ko'tarilgan deb tushunaman. The first of all, we honorably welcome you to Uzbekistan, and from the Federation of IKEA and on behalf of the Uzbekistan statements, we really honorably welcome you to Uzbekistan. And to implementing this decision of the competition series, we very want to welcome you. And to be honest, during this time we have been going through the pandemic conditions, and it really impacted and reduced the desire of the sportsmen. However, we just implemented this competition in terms of the decreasing, in terms of the somehow encouraging our sportsmen and as well as competitors to the spread over the world. And while having this competition, by the President of Republic of Uzbekistan have been announced as a state, and with the state of the power, and we encourage and attempting all succeeding statements step by step. Hammasi mana shu eng og'ir paytida ham sizlarni bir o'z viloyatida juda ham ko'tarinki ruhda o'tkazish, mana shu kelgan har bitta mehmon mana shu mamlakatimiz to'g'risida, mana bu viloyatda bo'layotgan o'zgarishlar to'g'risida har bir kelib ketayotgan odam katta taassurotlar ketadi deb biz aniq ishonamiz.
Şu üçün Özbekistan Kurash Federasyası nomidan, rahbariyati nomidan, her bitta kelgan mehmonlarga, barcha mana shu yerda o'tirgan ommaviy axborot vositalari xodimlariga minnatdorchilik bildiraman. Sizlar bilan birgalikda juda ham bir esda qoladigan tarixiy tadbirni birga ko'taringan ruhda o'tkazishining shohidi bo'lamiz deb ishonamiz. Sizlarga barchalaringizga ishtirokingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Once more again we welcome you and then the purpose of providing this competition is not only just increasing the level of crush but also just spreading our nationality and culture. All the participants and the visitors of this competition will be provided with the full of the rich history of Uzbekistan and then crush. As well as we'll have some performance in terms of the providing and then giving the real sense of Uzbek nationality. Thank you for coming here. Endi matbuot anjumanimizning asosiy qismiga o'tamiz. Savol-javoblar, hurmatli hamkasblar, jurnalistlar, matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari, blogerlar, o'zlaringiz qiziqtirgan savollar bilan bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Marhamat. Eng avval soddaroq savol bersam maylimi? Osonroq savol. Agar aniq bo'lgan bo'lsa, chet eldan Karimberdi To'ramurod Zarnews sayti uchun chet eldan tashrif buyurgan polvonlarning aniq soni va O'zbekistondan qatnashadigan polvonlarni agar soni aniq bo'lsa, shuni bir xabar qilib ma'lumotini bersangiz. Rahmat. At the present question, we'd love to know all the participants and their name and the number of participants and the level of the participants to this competition. We know this is the 50th of anniversary of competition, so are there any changes or are there any aspects which will make it very charismatic? Sizga yaqin davlatlarning ichida 60 dan ko'p sportsmenlar, ulardan 25 tasi ayol kishilar bo'lgani o'g'il bola. Har hamma restda bor. Respublika kategoriyada har biridan даже qo'shni davlatlar ham misol uchun sizga shunday taklif bilan chiqishdiki, xohlasanglar har bitta kategoriya bo'yicha bittadan sportsmen olib kelamiz. Siz bundan xursand bo'ldim. Shundan xursandmiz albatta. Shuning uchun soni hozir 60 dan ko'p ziyod sportsmenlar. Referilar ham 10 ga yaqin, trenerlar soni ham 15 dan ortiq. Qolganlar ofitsialni so'radi. Bu chet eldan 60 ta. Albatta, albatta. O'zbekistondan ham 60 dan oshiq. Yo'q, 60 ta. Oshiq, obshi 100 dan ortiq. 150 ta. Yaxshi. Mehmonlarning soni. Rahmat. Скажите, пожалуйста, будут ли изменения в программе? Если будут, то какие? Вот, и почему так? В программе никаких изменений нету. Два дня будет соревнования. Savolim o'sha aynan Surxondaryo viloyati hokimligiga. Bilamizki, har bir o'sha bu kabi katta musobaqalar turizm sohasiga ham juda katta ahamiyat beradi. Ya'niki o'sha 93 yilda ochilgan bo'lsa, o'sha sekin-sekin astalik bilan o'tkazib kelinayotgan bo'lsa, turizm salohiyati qanchalik darajada bu orqali oshgan haqida ham biroz ma'lumot bo'lsa. Well, my question is regards to the chairman of the Surxondaryo region. So we very well know the international high-level competitions also impact on the increasing number of the tourists, and then how this competition will impact on tourism of the Surxondaryo region. Rahmat savol uchun. Albatta ta'siri bor. O'zimiz Termiz shahrida o'zim yashayman. Bizning mahalliy aholiga bilinadi bu. Chet eldan keldi, уже boshqacha odamlar. Mana o'zi ko'chada yurimiz o'zi emas. Termiz shahrida yashaymiz. Turistlar boshqa davlatlardan kelgan odamlar. Afg'onistondan juda ham ko'p, Tojikistondan, boshqa davlatlardan, misol uchun Toshkent shahrida yashaydigan boshqa Toshkent shahriga kelgan turistlar ham hozir mana turlarda eshitib kelishyapti. Bizga juda yaxshi bo'ladi bu. Sonini aytib bo'lmaydi. Juda ta'siri bor kelajakda ham menimcha turizmni rivojlantirish uchun katta Well, as a resident of the native Surxondaryo region, I can really claim you that any kind of competitions also will impact directly to the increasing the number of the tourism systems. So, as a native person and as a resident of the Surxondaryo region, I can even when I walk on the streets, I can just come face with all strangers. From the not only near east, but all even though from the other countries.
Fahriddin Samadov, O'zbekiston telekanali, Astana O'zbekiston dasturidan. Avvalo barcha mana shundagi hamkasblar nomidan Surxondaryo viloyati hokimligiga samimiy bir kutib olinish uchun biz rahmatimizni aytamiz va kecha Jismoniy tarbiya va sport vazirligi tomonidan o'tkazilgan o'sha matbuot anjumanida ham bir narsani biz e'tirof etdik. Aslida Surxondaryoda o'tadigan kurash musobaqalari boshqalarga ko'p jihatdan o'rnak bo'lib kelgan va shunday bo'lib qoladi. Savolim, keyingi yillarda yoshlar o'rtasida kurashni ommaviy rivojlantirish borasida viloyatda qanday ishlar qilinyapti va aynan Surxondaryo terma jamoasi musobaqaga qanday tayyorgarlik ko'rdi? Sababi Surxondaryo kurashning vatani deb ataymiz. Savolim shu. Rahmat chaqirish. So, Elena, we know that Kurash is well known, even this is the mother of the Surxondaryo. The mother of Surxondaryo is the Kurash. So, are there any implementations in terms of the spreading Kurash between the young and the youngsters? If there is any steps, can you just explain it? And there is a question how the Surxondaryo adult scenes are preparing for this type of competitions. Rahmat sağlar için. Surxondaryo'da her bir oğlan, her bir oğul bana elbette cilaki bir makitraş görüyor, değil mi? Yaşar. Ne dedi? Ulga gelmeyen gibi bakayım, yaşlı atıcı bilmez. İki elbette kuraşar. Töylerde kuraşar ya. Uzun zaman zarar da. Boş kalp. İlkerde biz yaşlıyımızda cilayımız bu bana. Ne dedi? Adi öyle bir gözükenmez. Tamam, oldu. Oldu. Bayağı iki dillerden kim kuraşkendi yoksa yüzde kişinin kayıtlarımız. Elbette bu prezidentimizin kararları bile 48-81 sonu kararları çıktı. Bu kararı gelsinse aynen Surxondaryo'da kelasi yangi kuraş maktabı kurulardı. Bir seleksiyon oluşuyor, yani kuraş polmanlardı, maliydi. Tanla boruş için her bir tumanda ştab bölge olacağız. Ücretten 10 bin dolar yakın veriyoruz. Her bir tumanda seleksiyon için alakalı kuraş kuraş olmalıydı. Trenerler, viloyatni boshqaruv idorasi bo'ladi. 5-6 ta odam boshqaradi ularni. Albatta bu borasida natija beradi. Nasib maqsadimiz bitta olimpiada o'yinlariga qo'shilish. Demak, yanada rivojlanadi. Well, the first of all, I have to highlight here and all ages of people of Surxondaryo at least once in their life participated in a Kurash competitions, never in a real competition or in wedding ceremonies. As we know that in Surxondaryo we always have this such a charismatic competitions. So right now we are just working on the school of Kurash to open and to implement in coming next few months. Baribir raqamlar ba'zida bizda gapiradida, masalan 60 kishi xorijdan mehmonlar keladigan bo'lsa, asosiy qaysi mamlakatlardan ko'proq? Chunki kurash masalan deylik Eronda, deylik Tojikistonda, deylik Qirg'izistonda, Qozog'istonda va ba'zi arab mamlakatlarida, hattoki boshqa okean ortidagi ba'zi mamlakatlarda ham bor. Asosan qaysi mamlakat ko'proq o'z pahlavonlarini mana shu aynan Termizga jo'natgan? Tamam. Well, as we know, the numbers always speaks louder. As we know, here was the 60 competitors of the competition. So there's a question mainly from what countries are they coming? Because over the world, not only in Eastern countries, but also in overseas countries, the cross becoming popular nowadays. So I would love to know that what main countries are they presenting their performances? Haqiqatan kurashimizni hozir qaysi davlatlardan kelayotgani umuman siz yaxshi bilasizki, kurashimiz bugun dunyoda 130 dan ortiq mamlakatlarda kurashimizni rivojlantirishyapti. Biz endi mana bugungi kunda Afrika qit'asidan, Amerika qit'asidan, Yevropa qit'asidan, Osiyodan ko'pgina mamlakatlar ishtirok qilyapti. Lekin bugungi mana shu pandemiya davrida Yevropada ko'p mamlakatlar kela olmadi. Osiyo qit'asida ko'p mamlakatlar kela olmadi. Bugungi kunda siz aytgandek mana Eron, Tojikiston, Afg'oniston, mana qo'shni mamlakatlarda Qozog'iston hammasi ishtirok qilyapti. Eng asosiy bular endi ertaga talabgorlar ham mana shu davlatlardan desam bu xato bo'lmaydi. Siz bilasiz, bizi
qadriyatimiz sifatida mana shu juda ham ko'p millatlarni bir necha ming yillik qadriyat sifatida bu bizni yoshlarimiz ham juda ko'p haligi o'sha shu millatlar orasida tug'ilgan bolalari tug'il bola tug'ilsa polvon o'g'lim degan yuradi bu masalalarda yoki to'y saylarda mana hozir Afg'onistonda Facebook yoki boshqa bir ommaviy axborot vositalarini nimalarni ochadigan bo'lsangiz har kuni to'ylar o'tadi yoki Tojikistonda yoki O'zbekistonda lekin bugun bu sport sifatida mana shu sportga kelayotgan buni dunyo bo'ylab o'sha sport sifatida biz buni muhtaram prezidentimizni qarorlari bilan kurashni umumxalq sportiga aylantirish jahon durdonasiga aylantirish va kelajakda olimpiya o'yiniga kiritish masalalari qo'yilgan shu borada men o'ylaymanki bugun hammamizni sportimiz shu uchun hammamiz birgalikda buni o'sha olimpiada deb ko'rish niyatimiz bor lekin siz aytayotgan mamlakatlarda baribir bu bugun bular eng oldingi yuradigan davlatlar chunki bular bizni qadriyatimizdan qancha qancha chiqib kelayotgan polvonlarimiz bor kuchli sportchilarimiz bor kuchli kurashchilarimiz bor lekin hozirgi kunda mana 1998 yilda IKA tashkiloti tashkil topib xalqaro sportga aylangan bo'lsa butun dunyo bu kurashimizni ancha o'rganib oldi mana hozir bu yerda o'tirgan Kongo deysizmi Janubiy Afrika deysizmi yoki boshqa mamlakatda sportchilar mana Tayiti yoki Dominikan Respublikani sportchilari ham bular ham talabgor bo'lib kelgan men o'ylaymanki ertaga mana avval aka aytganidek bir yangi chempionlar ko'rib qolishimiz ham bu ehtimoldan xoli emas sizga rahmat Thank you for your question. It is an interesting question. So I have to mention that nowadays in the world, all the 130 countries, the crush is present and existing nowadays. So, namely from the not only European countries, but also the overseas countries from the South Africa, from the Democratic Republic of Congo also participate and present their competitors. I have to also mention that all our strength and all of the strength and the strength are really directed to just getting Olympic, to passing to Olympic Games in the near future. So, as we have mentioned it, we just provide this competition as an anniversary to just with one aim, to pass to Olympic Games. I just want to add one more thing to Mr. Yusupov. You know, when Mr. Yusupov started really working hard from many years ago on Kurash, this is just a story I remember, I never forget this. I went to, they sent me to Thailand for refereeing. And when I went there, everybody was laughing at us. When we say halal, they say, oh, what is this halal? What is yombosh? What is chala? What is this technique? Everybody was laughing. When at the last Asian Games, they... Avvalo bu Mr. Yusupovning gapiga ishonasan qo'shib o'tishim kerakki, bir qiziq tarixdan gapga oladigan bo'lsak, Mr. Yusupovning hozir bungacha bo'lgan mashaqqatli yo'llardan o'tib kelganlarga bir yaqin misol aytamiz. Oldingi yillarda bo'lib o'tgan Osiyo o'yinlarida Tailandda bo'lib o'tganida barcha tomoshabinlar tomonidan bu ozgina kulgiga ostiga olinganda, yondosh nima, chala nima, halol bilinganda har bir inson qanaqangidir bir o'zidagi qiziqchilik va bunga bo'lgan ishonchsizligini o'zida namoyon qilgan edi. And at the Asian Games, when I saw Thailand take the medal, I went to the president and I said to him, I said, do you remember 7-8 years ago you were laughing at us when we say this is the technique, this is the thing. Now you get the medal with all the strong countries, with the Uzbekistan, Iran, Mongolia, Tajikistan, they also take the medal. This shows it went all over the world and it is coming up. Shunday aytib o'tishim kerakki, oxirgi bo'lgan Osiyo o'yinlarida Tailandlik tomonidan ishtirokchi tomonidan medal qo'lga kiritilganda mana shu so'zlarimni Tailandlik prezidentga taqdim etgandim. Esingizda bo'lsa, siz bir necha yillar avval bu o'yinni va bu kurash turini qo'lga ostiga olgandingiz. Mana hozirda siz medalga erishdingiz. Yana erishgan medalingiz barcha kuchli mamlakatlar orasida bo'ldi. Ana endi siz kurashni tan olganingizni hammaga bayon qilishingiz kerak.
Meni savolim Xalqaro kurash federatsiyasi prezidentiga. Milliy kurashni dunyo miqyosida rivojlantirish istiqbollari haqida nima deya olasiz? Hamda nomdor qurbonlar bu safar kimlarga kelgan? The first of all, I'm writing you was our help. Honor all competitors and visitors of our session. My question is about how impact and the results of the providing this competition and what kind of high-level titled champions of Courage are participating this time, namely champions of Courage. Who are they? You know, this tournament is not a one-time tournament. This Al-Termizi is, I think, the fifth or the how many years it's been going on. So it's a regular tournament. And I see in the world, when they come to the competitions, it is, you know, when you see the national team of Uzbekistan, you see very few people, for example, from Navai, but Qashqadaryo, Surxondaryo, these are the main power of the, and the many champions. This is, I don't understand the question. Many, many champions you have from this province, and just, I add this and I finish. When in the Nowruz time, you put, instead of going with your family, everybody comes to see, to watch the Courage. These places are where you found all the champions are there in these provinces. And it's very strong. And also this has IK recognition competition. It's in the calendar, it's there, and it's very important for us. Bilasizmi, uchun eslatib o'tishimiz zarurki, Alloh Hakim at-Termiziy musobaqasi bu bir yoki ikki marta o'tkaziladigan oddiy musobaqalar turiga kirmaydi. Bu ham o'zini an'anasiga ega bo'lgan 15-chi marotaba o'tkaziladigan juda ham yirik turnirlarga hisoblanadi. Shuning uchun bu savolga javob berish juda ham mashaqqatli, negaki har yili yangi chempionlar hosil bo'ladi. Lekin shuni aytib o'tish mumkinki, O'zbekiston milliy terma jamoasidagi barcha ishtirokchilar nomzod kurashlar hisoblanishadi. Bugun ham qolmasol o'rinda shuni aytish mumkinki, barcha viloyatlardagi ishtirokchilar, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo, ular haqiqiy kurash polvonlari hisoblanishadi. Buning ham qolmasoli hayotiy, Navruz bayramida hech qaysi biringiz qo'lingiz bilan biron joyga borib sayr qilishni o'rniga hammangiz kurashning musobaqalarini tomosha qilishga kelasiz. Mana shundan ham ma'lumki, kurash qanchalik yurtingizdagi mashhur sportga hisoblanadi. Nafaqat sport, hattoki qadriyat ham bo'lib qolgan. No disrespect to Navoiy people, no? Just an example. Sure, the Navoiylik chempionlarni ham aytib o'tishimiz kerak. Ular hurmatga sazovor chempionlar. Tashakkur. Xalqaro miqyosdagi istiqbollar. What about the international in a high level, the improvements of the Courage? Are there any news about Courage? Yes, I don't understand what she wants to know about this tournament in the international about the Courage position. Courage is going up, it's never going down. From the beginning it's going up, shanop. Bu savolga faqat men bitta javob bor. Courage hech qachon pastga ketmaydi. Courage ravnaqi faqat yuksalib boradi. Xo'p, rahmat. Olam sport saytida ertaga musobaqani boshqarib boradigan hakamlar, bosh hakam va xorijdan my question about the referees while providing tomorrow's competition. So, are there any title referees of this competition? Albatta bu hakamlar to'g'risida mana hakamlar ikka texnikal direktori hakamlar hay'atini rahbari mana shu yerda vizionatorga o'tirishdi. O'zbekiston kurash federatsiyasidan hakamlar va tashqi o'sha chet eldan kelgan hakamlar bor. Hammasi birgalikda bu tadbirni juda yuqori darajada o'tkaziladi. I would like to claim you that all referees from international high level positions. So there is technical referee of Mr. Buzov. He will be in charge of the tournament competition, and all rules must be copied and adhered with a high honor and justice. Sovrin jamg'armasi 100 ming ekan. Bu har bir vazn toifasida qanday bo'lingan va bosh sovrin har yili intiq bilan kutamiz, intiqlik bilan bosh sovrinni kim olar ekan deb. Bosh sovrinni qo'lga kiritgan
bu yılki çempiyon kança mablağını kolge kiritadı? Rahmat. We know about the total price, total money of this sum, so it is the $107 million, so $2 million. So how it will be allocated among competitors for the first place, second and third? Assalamu alaikum, anjuman ishtirokchilari, musobaqa qatnashchilari, albatta bu musobaqamizga 100 ming AQSh dollari umumiy jamg'armasi hisoblanadi. Og'ir vaznda, mutlaq vaznimizda 1-chi o'ringa 10 ming AQSh dollari, 2-chi o'ringa 5 ming AQSh dollari, 3-chi o'ringa 3,5 ming va kuchli 8 tarkib bilan kurashchilarimizga 2 ming dollardan AQSh dollari beriladi. Va vazn toifasida bo'lib o'tayotgan barcha vazirlarda 1-chi o'ringa 3 ming dollar, 2-chi o'ringa 2 ming va 3-chi o'ringa 1 ming dollardan pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Rahmat. So I need to highlight that for the first place, I mean, actual weight will be the price $10,000, and then for the second $5,000, and will go down a bit more later with like a lightweight $3,500, then for $2,000, and then for the winners and for participants, they will charge them by $1,000. Assalamu alaikum. Avvalam boshqandaro xush kelibsizlar. Mening ikkita savolim bor. Birinchi savolim, bu yil ham o'tgan yil 14-chi xalqaro turnirda faxriylar o'rtasida biz Mahmud Mahmudovni kurashni ko'rgandik. Bu yil ham shunaqa faxriy sportchilarning kurashi bo'lib o'tadi. Birinchi savolim. Ikkinchi savolim turizm bo'yicha Surxondaryoda mana hozir bilamizki, xalqaro sport maydonlarida, xalqaro tadbirlarda, xalqaro sport musobaqalarida ko'plab xalqaro jurnalistlar, xalqaro sportchilar kelganda ularga turizmni ko'rsatish uchun yaxshi imkoniyat. Bu yil ham qanaqadir tadbirlar rejalashtirilganmi va qaysi tarixiy yodgorliklarga sayohatchilar, sportchilar olib borib ko'rsatiladi? Rahmat. I have two questions. The first question is, we do remember in the previous year we had the performance of Mahmud Ful. It was a great and an honorable performance. So this, do we have in this year upcoming such a kind of the fights and in a crash? The second question is, we know that tourism also has a great role in our social lives. So are there any performance about the just tourism also in the region? Birinchi savolingizga, haqiqatda o'tgan yili ikkita faxriylar o'rtasida kurash bo'ldi. Bu shaxsan viloyat hokimi To'ra Bobolovni tashabbusi bilan bo'ldi. Nima uchun? 2001 yilda o'sha Mahmudov bilan braziliyalik Aleksandr Kasuragis finalda kurashgan edi. Ko'pchilik yaxshi biladi. Mana shunda Kasuragisni qo'lim baland keldi. Keyin mana shu hokimimiz ikkalasi o'tgan yil turnirda Aleksandr Kasuragis mehmon bo'lib keluvdi. Shunda ikkalasini yana bir marta kurashtirishni tashabbusi bilan chiqdi. Ikkalasi ham rozi bo'lib kurashuvdi. Men o'ylaymanki, yana biror bir tashabbus chiqib qoladigan bo'lsa, mahrullar o'rtasida xalq uchun qanaqadir bir qiziq tomosha bo'lishi mumkin. Chunki ko'plab faxriylarimiz muxlislar kutishadi ularni, o'sha chiqib kurashishni kutishadi. Shunga agar qo'yilsa juda yaxshi bo'lardi. Kelajakda albatta bo'ladi. Kelajakda albatta bo'ladi. The answer for the first question, as we know, the last year there was the fight between the Mahmudov and the Kasuragis from the Brazil. As we do remember, in 2001 there was also a match between them, but unfortunately the Kasuragis won, and the previous year chairman of the Surxondaryo region, Tura Bobayev, also offered to have this match again, a revenge, and both sides were agreed, so we just accepted it. And hopefully we do have such a kind of offers in this upcoming year, so we'll do and we'll perform in a high position and with a high honor to all spectaculars. Albatta, O'zbekiston Respublikasida o'zgarishlar bo'ladimi? Turizm va sport alohida alohida vazirliklari bor edi. Kun kecha O'zbekiston Respublikasi qarori farmoni chiqdi. Shunga asosan turizm va sport vazirligi tashkil etildi. Albatta, bu tadbirimiz ham turizm ham sport bo'ladi. Bizda Surxondaryoda, ayniqsa Termiz tumanida juda tarixiy obidalarimiz ko'p. Surxondaryo viloyatida 60 qirg'iz ziyorat obyektlarimiz bor.
ertaga rejalashtirilgan to'ylarimiz aktrimizga boriladi. Ziyoratga birinchi, ikkinchi asrlarda tashkil etilgan yo'lda O'zbekiston ulkasida bitta joyda Surxondaryo Termizda Termiz tumanida Qora Tepa va Qayos Tepa ziyoratgohlari bor. Bu yerda Budda haykallari topilgan birinchi, ikkinchi asrlarda shunda obyektlarimiz bor. Agar kunimiz 2-3 kunga cho'zilganda edi, ya'ni agroturizm, ekoturizm juda turizm zonalari juda ko'p. Ertaga boradigan obyektlarimiz aniq suratlar obyektlarga boramiz. Bunga juda chiroyli bo'ladi, yaxshi bo'ladi. For the second question about transfer, so as we know that there has been established a minister of the tourism of Surxondaryo region, and we have to mention and highlight that in our region we have a 461 sightseeing of the Surxondaryo region, and they're in a different fields in different spheres. So for tomorrow we have to visit Qora Tepa and Qayos Tepa monuments. So there will. There is like illustrations of the first and second centuries Buddhists, so I hope you will get and you will see Zemana. However, you will have a more longer time all, with all other to invite you to the other fields of our status and our reach of cultural history states. Bo'lib kelyapti bizdan Termizda. Lekin meni bitta narsa qiziqtiradi va juda ko'p xalqimizni ham qiziqtiradigan savol bu. Boshqa davlatlarda, boshqa o'zga davlatlarda xuddi shunaqangi turnirlar rejalashtirilganmi yaqin mana kelajakda? Va bunga O'zbekistonning polvonlarini, O'zbekistonliklarni ishtiroki qanaqa bo'ladi? So there is a question. As we know, the crash competitions are spreading all over the world, but however, Uzbekistan is mostly possessing all of them. As two of the competitions are having the anniversary since. So we will have internationally in approved countries such competitions that will provide it, and all our Uzbek competitors will be presented in improved in a high level international awareness. Rahmat. Bu haqiqatda o'rinli savol. Siz yaxshi bilasiz, mana shu tadbirlarimiz O'zbekistonda juda ham ko'pgina xalqaro turnirlar o'tib kelyapti. Amir Temur bobolarimiz, Naqshbandi, mana Termiziy doim o'tib kelyapti. Yana xabaringiz borki, mana shu turnirlari Londonda, Parijda, Gretsiyada, Turkiyada, mana İran'da turyayvali bu turlarda o'tib kelgan. Bular yil davomida an'anaviy tarzda ko'p yil vaqtga o'tib kelgan. Keyingi paytlarda ma'lum bir masalalarda bu to'xtab turdi, lekin mana muhtaram prezidentimizni mana shu qarorlari bilan barchasini yana qayta tiklash va har bitta o'sha eng buyuk mamlakatlari markaziy shaharlarida mana shunday katta turnirlar o'tkazish va nafaqat biz o'zimizga chaqirib targ'ibot qilish, balki kurashimizni o'sha davlatlarda o'tkazib kattaroq targ'ibot qilish masalasi qarorda shaxsan ko'rsatilgan. Shuning uchun o'ylaymizki, sizni niyatlaringiz, bizning niyatlarimiz albatta amalga oshadi. Rahmat. Well, thank you for your question. This is a really interesting question. As you know, we have been providing such a list of the tournaments for the name of Amir Temur and Termizi. However, we also know that in London, in Paris, in Greece, in Turkey, in Iran, also we have a competitions international. However, for the last several years, we had a bit small pauses for the several reasons. But hopefully, for upcoming years and sooner, we'll just start them continue temporary. And I hope you will listen about it. We know that this is our weakness and that you just showed our weakness. However, we just trying to overcome this. And thank you for just providing with such ideas that are brilliant. Thank you. Rahmat hamkorlar, matbuot anjumanimizga ajratilgan vaqtimiz nihoyasiga yetdi. Savollar ko'p, lekin bizda bu yerda dasturimizda yana bir qator tadbirlar o'rin olgan.
Kimde kim eğer bana kadar dastur nama kula olmayan olsa, kısaca dastur olarak daha malumat verirsen, demek bugün siz Keçkorun mesela saat 8.30'dan 9.30 geçe Termiz Şehir'deki Surkham Yamağanası'da resmi kura taşış barasımın yarışı mümkün, jurnalistlerle yarışı mümkün bulgen tabirine edemem. Ertege yer taraf 8.00'dan Al Hakimiyetimiz Yadgarlık Macuması'da Yıksan Aşı, şundan sonra o şey ziyaretgah yanında harici parolalar iştirak eder, kurgazmalı çıkışlar namaj edilirdi 12 geçe ve bu cerevle bir malı yaratışınız ve iştirak etişiniz mümkün ve günün iki cerevlisi müsabakaları başlanadı. Hulas, yerdeki erkekler iki tevazında, ayolular tur tevazında müsabakaları ise yakşamın günü erkekler üç tevazında, ayolular bir tevazında ve mutlak bazı tur vasıtık birleş olarak hem utkızılışı rejalaştırılırken dasturumuz ilk günden abarat ve Düşenbe günü, 12. Eylül günü barca iştirakçılar, mihmanlar, Taşkın şehrine ve bu yurtlarına kayıtıp gitmemiz. Son iki yakın üstünde ise Çizmalatları ve Sport Bazarı olmasına Avazcan Kutlar'a teşekkür ederiz. Merhamet. Hemen gizli bugün iştirak üç rahmet etmemem. Hemen gizli yerdenki bulaya musallıklığı üstten taktiklerimizi sağlıklı yedi. Turizm fakatı bu içi hınarmadı, uzun kurgatmalı çıkışlar kılışladı. Ve spor günü hamohan haberiyle var. Yakında muhtemelen prezidentimizi spor ve turizm hazırlığı bugün. Şunun için biz spor ve turizm bölgemiz hem eylemi bugünkü yığılışı rahmetli kullanalım. Doğru buraya. Barçakız geliş durak için de doktor bilgimiz. Yakında bir tane de görüşünce haydi yapalımız.